Güzel bir günden hammaga salomlar. Kanalimga hoş geldingiz. Bu şekilde men hamyon to'qidim qulpunoy shaklida. Tagi bu şekilde. Yani tagini xohishiga ko'ra kengaytirishingiz mumkin. Balki yana ham ixchamroq qilib to'qishingiz mumkin. Men birozgina ichi kengroq tursin deya biroz bu şekilde kengroq to'qidim. Siz ham tayyorsangiz, men bilan birgalikda to'qishni istasangiz, bismillah deya to'qishni boshlaylik. Yetarli kadar zanjirlarimizni chekamiz. Zanjirlarni birozgina bo'shroq tortaylik, ya'ni qattiq ovormang, chunki ilmoq chiqaramiz. Bu şekilde zanjirlarimizni olaylik. Yetarli kadar zanjirlarimizni oldik. Endi mana bu birinchi zanjirdan so'ngra ikkinchi zanjir orasidan ilmog'imizni chiqaramiz va ikki ilmoqni birlashtiramiz. Ya'ni har xonadan bir ilmoq chiqaramiz. Bu şekilde oxiriga kadar to'qishga davom etamiz. Davom etaylik. Oxiriga kadar to'qib keldik. Tepasiga bir ilmoq olamiz va orqa tarafini o'ntaramiz. Mana bu birinchi xona olgan bir ilmoqqa oid. Biz ikkinchi xonadan ikkinchi ilmog'imizni chiqaramiz va ikki ilmoqni birlashtiramiz. Yana aynı şekilde har xonadan ilmoqlarni chiqarib to'qishga davom etamiz. Bu şekilde to'qishga davom etaylik. Men to'qib keldim. Ya'ni tag qismini xohishinglarga ko'ra kengaytirishingiz mumkin. Balki oz, balki ya'ni keng, bu sizni xohishingizga qoldi. Oxiriga kadar to'qidik. Bir ilmoq olamiz, orqa tarafini o'ntaramiz, yana aynı şekilde oxiriga kadar to'qiymiz. Birinchi xona mana bu bir ilmoqqa oid. Biz ikkinchi xonadan ilmog'imizni chiqaramiz va bu şekilde oxiriga kadar to'qib va yana yon taraflaridan to'qishga davom etamiz. Ya'ni aylantirib to'qib takror mana bu yerga kelamiz. Bu yer boshlang'ich va bitish yeri bo'ladi. Aylantirib to'qib kelaylik. Bu şekilde men aylantirib to'qib keldim. Hafifdan yuqoriga doğru qayriladi. Bu şekilde. Oxiriga kadar to'qib keldim. Bir ilmoq olamiz, ya'ni ikkinchi qatorini yana aynı şekilde to'qiymiz. Mana bu yerga belgi qo'yib qo'yishimiz kerak. Ya'ni adashmaslik uchun. Yani bu şekilde yana aylantirib to'qib kelaylik. Yana bir qator to'qiylik. Bu şekilde men ikkinchi qatorni ham aylantirib to'qib keldim. Oxirgi ilmog'imizni olamiz mana bu yerga. Tamamdır. Mana bu kaltipni orasiga olib ketamiz. Bir, ikki xona tashlab, uchinchi xonadan ustunlarimizni chiqaramiz. Birinchi ustun, aynı xonadan ikkinchi ustun, uchinchi, to'rtinchi,
va so'ng 5-chi ustunimizni chiqaramiz. Ya'ni ipingizni qalinligiga ko'ra 5 yoki 6 dona ustun chiqaring. Bu shaklda. Keyingi mana bu 1-2 xona tashlab 3-chi xonaga birlashtiramiz. Birlashtirgandan so'ngra takror yana 1-2 xona tashlab 3-chi xonadan 5 dona ustun chiqaramiz. Mana bu ikki qanotlilar orasidan ayni xonadan 5 dona ustun chiqaraylik. Ikkinchi ustunimizni chiqardik. 3-chi ustun, 4-chi va so'ng 5-chi ustunimizni ham bu shaklda chiqardik. Takror oradan 2 dona xona tashlaymiz va 3-chi xonaga birlashtiramiz. Birlashtirgandan so'ngra yana aynı shaklda 1-2 xona tashlab 3-chi xonadan yana 5 dona ustunlarimizni chiqaramiz. Ikkinchi ustun, 3-chi, 4-chi va so'ng 5-chi ustunlarimizni chiqaramiz. Oradan 2 xona tashlaymiz va 3-chi xonaga birlashtiramiz. Ya'ni bu shaklda to'qishga davom etaylik. Bu shaklda men to'qib keldim. Oxirgi qulpunoyimizni mana bu yerga birlashtiramiz qarshi tarafga. Bir ilmoq chiqargandan so'ngra ipimizni almashtiramiz. Endi qulpunoylarimizni yaproqlarini qilamiz. Qulpunoy tepasidagi har xonadan yarim ustundan chiqaramiz. Mana bu yerda 2 qanotlilar bor. Zaten o'rni bilinib turibdi. 2 ilmog'imizni qo'yib yubordik va 1 ilmoq quruchog'imizda qoladi. Keyingi xonadan yana aynı shaklda yarim ustun chiqaramiz. 1 ilmoq quruchoqda qoladi. Bu shaklda har xonadan yarim ustun chiqaramiz. Oxirgi ilmog'imizni ham chiqardik. Bu shaklda quruchoqda 6 dona ilmog'imiz bor va hamma ilmoqlarni bitta qilib olamiz. Tepasiga 3 dona zanjir chekamiz. Ko'rib turganingizdek qulpunoyimiz bu shaklda chiqdi. Mana bu yerga bir zanjirimizni chekdik. Ikkinchi zanjir, 3-chi zanjir. Mana bu o'rtaga birlashtiramiz. Birlashtirgandan so'ngra 1-2 zanjir olamiz. Ya'ni xotirlasangiz mana bu orada 5 xona tashlagan edik. Ya'ni bir xonadan 5 ustun chiqargandan so'ngra 1-2 xona tashlab 3-chi xonaga mahkamlagandik. Takror oradan 2 xona tashlab 3-chi xonadan yana ustunlarimizni chiqargandik. Ya'ni mana bu yerda 1, 2, 3, 4, 5 dona xona bor. Ya'ni 5 zanjirni uning uchini oldim. Davom etamiz. 2 dona zanjirimizni ham oldik. Mana bu har xonadan yarim ustun chiqaramiz.
Bu şekilde. İki ilmokni qo'yib bir ilmok qoladi. Birozgina kattaroq to'qib quruchoq kirishi qiyin bo'ldi. Endi hamma ilmoklarni birlashtiramiz. Tepasiga 1, 2, 3 zanjir chekdik. Mana bu o'rtadagi xonaga birlashtiramiz va ustiga 1, 2 zanjir chekdik. Ya'ni mana bu pastdagi 5 xona o'rniga takror o'rnini to'ldirish uchun 5 zanjir chekdik. Yana aynı shaklda davom etamiz. Yaproqlarni chiqarishga davom etamiz. 2, 3, 4 va 5. Ilmoklarimizni hammasini bir qilib olamiz. Tepasiga 1, 2, 3 zanjirimizni chekdik. Va mana bu o'rtadagi xonaga birlashtiramiz. 2 zanjirimizni chekamiz. Takror yana o'rniga 5 xona bo'ldi. Ya'ni bu shaklda yaproqlarimizni chiqarishga davom etaylik. Bu shaklda men to'qib keldim. 2 zanjir va oxirida mana bu o'rtasidan ipimizni almashtiramiz. Bu orqada qolsin. Keyingi qatorda qulpunoylarimizni o'rni almashadi. Ya'ni mana bu yerdan, mana bu o'rtadagi xonadan biroz kattaroq to'qib 5 dona ustunimizni yana aynı shaklda chiqaramiz. 2 qulpunoyning orasidan 5 va mana bu qulpunoyning o'rtasiga birlashtiramiz. Yana aynı shaklda davom etamiz. Mana bu yerdan bu shaklda 5 dona ustunimizni chiqaraylik. Ya'ni hisobda 3-zanjir orasidan 5 dona ustunimizni chiqaryapmiz. Dört va 5. Va mana bu qulpunoyning tepasiga, markaz yeriga birlashtiramiz. Bu shaklda. Va yana mana bu yerdan 3-zanjir orasidan to'qishga davom etaylik. Bu shaklda. Bu shaklda men to'qib keldim. Ya'ni 1, 2, 3, 4, 5 qator to'qidim. Sizlar ipingizni qalinligi va qo'lingizni ayariga ko'ra, ya'ni yuksakligini ayarlang. Qisqa kelsa yana 1-2 qator to'qing. Ipim birozgina ingichkaroq bo'lgani uchun birinchi qatorda quruchug'imni almashtirdim. Mana bu yerda zanjirlar orasidan bu shaklda ilmoqlarni chiqaramiz.
birinchi qatorda birozgina qiyinroq bo'lishi mumkin. Keyingi qatorda oson. Mana bu yerda ham 2 dona zanjirimiz bor. Ya'ni bu şekilde to'qishga davom etaylik. Ya'ni yuksakligini o'zingiz qarang, unga ko'ra to'qing. Bu şekilde to'qib bitirdim. Zamochkasini men qo'limda tikib qo'ydim. Sizlarda mashinka bo'lsa, mashinkada tikib qo'ying. Bu şekilde yana bir videoning yakuniga keldik. Sizlarga ham to'qishda omad. Alloh sizlarni hamyoningizga bol xayr barokat bersin. Hamyoningiz aslo bo'sh qolmasin. Sizlar bilan takror yana bir yangi videoda ko'rishguncha sog' va omon qoling. Allohga omonat bo'ling.